Yugurish oddiy lekin juda foydali bo'lgan jismoniy mashqdir. Bu mashq bilan istalgan joyda shug'ullanishingiz mumkin. Agarda siz yugurishni boshlasangiz yoki har kuni yugurishni maqsad qilsangiz, tanangizda qanday o'zgarishlar sodir bo'lishi mumkin? Keling, bularni ko'rib chiqamiz. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Har kuni yugurish kimdirlar uchun muammo, lekin buni uddalar ekansiz, sizni juda ko'p bonuslar kutmoqda. Masalan, siz o'zingizni baxtliroq his qila boshlaysiz. Olimlarning fikriga ko'ra, bir kunda 30 daqiqa yugurish sizda stressdan xalos bo'lishga yordam berar ekan. Buning uchun o'zingizni charchatib, tez yugurishingiz ham shart emas ekan. Oddiy yurish tezligida yugursangiz bas. Shuningdek, yugurish kaloriyani yoqish uchun juda foydali mashqdir. Kaloriyani yoqish degani bu tanangizni semirib ketishdan asrab turishdir. Qomatni qilich qilaman deganlar uchun super mashqdir. Yurakni sog'lom qilaman deganlar yugurish mashqini o'tkazib yubormasliklari kerak. Yurak sog'lom bo'lishi uchun soatlab yugurish shart emas. Kuniga 10 daqiqalik yugurish bilan yurak baquvvatlashib borar ekan. Miya sog'lom fikrlashi uchun ham yugurish bilan bog'liq ekan. Agarda siz xotirangizni tiklab aqlli bo'lish istagingiz bo'lsa, yugurish bilan shug'ullaning. Yugurish uyquni ham mustahkam qiladi. Mazza qilib uxlamoqchi bo'lsangiz ham yugurish bilan shug'ullaning. Immunitetni mustahkamlaydi. Kamroq kasal bo'lasiz. Muskullarning eng katta qismi oyoq muskullarida ekan. Oyoq muskullaringizni mustahkamlab, uni baquvvat qiluvchi mashqlar. Qanday qilib xavfsiz holda yugurishni boshlash mumkin? Kichik qoidalar. Oyoq kiyimingizga e'tibor bering. Qo'pol bo'lmasligi, baland poshnali bo'lmasligi va yengil bo'lishligi lozim. Yugurishdan oldin qizib olishni unutmang. Ya'ni kichik razminkalar bilan. Qayerda yugurish foydali? Ko'chadami yoki zalda? Agarda siz havosi yomon joyda yashasangiz, siz uchun zal foydaliroqdir. Ammo siz yashayotgan joyda bog'roqlar, daraxtlar ko'p hudud bo'ladigan bo'lsa, ko'chada yugurish siz uchun juda foydalidir. Eng ko'p yugurganingiz necha kilometr yoki metr bo'lgan? Buni kommentariyada yozib qoldiring. Oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat.